Mamlakatimizda so'nggi yillarda xorijiy tillarni o'rganish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylangan. Prezidentimiz tashabbuslari va hukumat qarorlari asosida maktablarga zamonaviy darsliklar, maxsus xonalar, sertifikatga tayyorlov dasturlari joriy qilinmoqda. Bunday sharoitlar tufayli Kosonsoy tumanida til biladigan yoshlarimiz safi kengaymoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasida tanishasiz. Yurtimizda chet tillarini chuqur o'rganayotgan minglab yoshlar mavjud. Ular bilan ertangi O'zbekistonning xalqaro maydondagi raqobatbardosh avlodi shakllanmoqda desak, adashmagan bo'lamiz. Bugun xalqaro sertifikat olish bu nafaqat bilim, balki imkoniyatlar eshigi. Chet tilini biladigan yoshlar xorijiy va mahalliy oliy ta'lim muassasalariga kirish, xalqaro loyihalarda ishtirok etish va ko'plab imkoniyatlarga ega bo'ladilar. Namangan viloyatining Kosonsoy tumani bilimga tashnalik, intiluvchanlik va yangilik sari qadam tashlayotgan yoshlar yurti. Tumandagi ixtisoslashtirilgan maktab bugun o'zining ulkan natijasi bilan barchaning e'tiborida. Maktabning 8-sinf o'quvchilari to'liq tarkibda chet tilidan xalqaro va milliy sertifikatlarni qo'lga kiritdi. Hello, my name is Madina and I am student of H01. Mening ismim Madina. Kosonsoy tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 801 sinf o'quvchisiman. Hozirda sinfimizning 23 ta o'quvchisi mavjud va joriy yilda 23 nafar CFR va IELTS'lardan sertifikatni qo'lga kiritdik. Bunga avvalo muhtaram prezidentimizning yoshlar uchun yaratib berayotgan shart-sharoitlar bizning mana shu ulkan zafarlarga erishayotganimizda o'z ahamiyatiga ega deb o'ylayman. Bugungi sertifikat ertangi imkoniyatdir. Chet tilini bilgan yoshlar uchun xorijda tahsil, xalqaro konferensiyalarda qatnashish, startap loyihalar va ilmiy izlanishlar eshigi ochiladi. Kosonsoylik o'quvchilar orasida nafaqat yurtimiz oliy ta'lim muassasalari, balki chet el universitetlariga hujjat topshirishni rejalashtirayotganlar anchagina. Ular kelgusida o'z bilimlarini vatan xizmatiga bag'ishlashadi. Bunday natijaning asosida esa eng avvalo ustozlar mehnati yotadi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Avvalambor chekka qishloqlarda ham mana shunday ixtisoslashgan maktablar ochilayotgani, bizga ham bo'layotgan e'tibor, hamma sharoitlar, zamonaviy sharoitlar bu o'quvchilar uchun motivatsiya bo'lyapti deb o'ylayman va ular ham bemalol chetga chiqish uchun bor qo'llaridan kelayotgan hamma harakatlarni qilishyapti. Butun bir sinf to'liq sertifikat olishga erishdi. Bunda o'quvchilar uchun o'sha dars va darsdan keyingi to'garak mashg'ulotlar yetarli bo'ldi. Chunki o'quvchilar uchun hamma zamonaviy texnologiyalar bizda bor, ta'minlangan. Ustozlar tomonidan har bir o'quvchi uchun individual o'quv strategiyasi tuzilgan. Darsdan tashqari mashg'ulotlar, onlayn platformalar va yozma izlanmalar orqali chuqur tahliliy yondashuv qo'llangan. Bunday mehnat natijasi xalqaro va milliy sertifikatlar shaklida o'z aksini topdi. Bundan tashqari maktabning bitiruvchi sinf o'quvchilari turli fanlardan milliy sertifikat olib, oliy ta'limga katta poydevor yaratishgani ham tahsinga sazovordir. Meni hozirgi kunda kimyo, biologiya, ona tili fanlaridan sertifikatim mavjud va bunga mana ustozlarimning juda ham katta hissalari bor va menga mana shunday sharoitlarni yaratib bergani uchun va mana shunday maktablarni qurib berganliklari uchun prezidentimizga kattakon rahmat aytaman. Bu sinflar tajribasi butun tuman maktablari uchun namunadir. Ustoz va o'quvchi o'rtasidagi ishonchli hamkorlik, ota-onalarning doimiy qo'llab-quvvatlashi va eng muhimi bilimga bo'lgan ishtiyoq bu yutuqning asosiy kalitidir.